Bizning klinikamizda joylashgan endoskopiya apparati juda ham ingichka bo'lib, hech qanaqa qayt qilish, ko'ngil aynish va qiyinchiliklar tug'dirmaydi. Buni isbotlash uchun hozirgi bemorimizni sizga ko'rsatib beramiz, muolajamiz qanchalik qulayligini. Mana bugungi bemorimizda bizning endoskopiya muolajamizni ko'rsatib beramiz. Noqulayliklarsiz degan joyimizda mana bemorimiz, mana ko'rishinglar mumkin, bemalol vrach bilan suhbatlashib amaliyotni o'tkazyapti. O'ziga kerakli bo'lgan savollarni berib, mana ko'ryapsizlar, endoskopiya apparatimiz burun orqali o'tadi. Shuning hisobiga hech qanaqa o'qitishlar, qiynalishlar, qayt qilishlar, kimnidir arterial давления si baland bo'ladigan bo'lsa, o'sha давление ham ko'tarilib ketadi deb qo'rqishi mumkin. Unaqa o'zgarishlar bo'lmaydi. Qo'rqmasdan, oldinlari siz qalin endoskopiya apparatidan foydalangan bo'lsangiz, qiynalgan bo'lishingiz mumkin. Bizning klinikamizda joylashgan endoskopiya apparatimiz juda ham ingichka bo'lganligi uchun, burun orqali o'tganligi uchun sizda hech qanaqa qiyinchiliklar tug'dirmaydi. Bemalol klinikamizga kelib bu muolajani olishingiz mumkin. Mutaxassislarimiz juda ham yuqori tajribaga ega. Mana yana bir bor e'tibor bering, bemorimiz bemalol qiynalmasdan, xotirjam monitorda o'zini qizilo'ngach, oshqozon, 12 barmoq ichaklarini kuzatib, bu muolajani qabul qilyapti. Endi Sosh Medical bilan zond yutishdan qo'rqmasangiz ham bo'ladi.